Kattaqo'rg'on tumani hokimi Azamxon Bahromov dunyodan o'tdi. Kattaqo'rg'on tumanida ko'plab bunyodkorlik ishlarini amalga oshirgan, tuman yo'llarini ravon qilgan kishilarning ko'ngillarini charog'on qilgan, sharoitlarini yaxshilagan, qishloqlarda yashayotgan odamlar holidan xabar olgan, yolg'izlar, keksalar, xastalar dardiga malham bo'lgan, yoshlarni o'z farzandidek bag'riga bosgan, ularning maslahatgo'yi bo'lgan, eng muhimi 3 yil ichida katta qo'rg'onliklar mehrini qozongan rahbar dunyodan o'tdi. Bugun u boshqargan hokimiyat binosi bo'm-bo'sh. Bugun uning kabinetida og'ir bir sukunat. Uning kreslosi bo'sh. Uning ish stolida kundalik daftari ochiq qolgan. Qilinadigan ishlarining ro'yxati uzun. Bugungi kun sahifasi bo'sh. Ammo odamlarning qalbi bo'sh emas. Qalblar hasrat bilan, armon bilan to'la. Ko'zlar yosh bilan limmolim. Eng avval oddiy xalqqa juda katta yordam qilardi-da. Aytardi, o'sha dardini tenglashingni o'zi dedi. O'sha odam 50% masalasini hal qilgan bo'lading. Unga yordam qilma hali dedi. Faqat uni sabr bilan eshitishing o'zi o'sha odam 50% masalasini yechgan bo'lasan. Qolganini qo'lingdan kelgancha yordam bersang, o'sha odam ko'ngli tog' bo'ladi deb oddiy xalqqa juda ko'p yordam bergan. Bu raqamlarda ham tilda ham aytish juda qiyin. Bir kun shunday voqea bo'ldi. Bir 200 kilolik o'ksidi-da. Keyin aytdi, shunday qilamiz dedi, hech kimga aytmaymiz dedi. O'sha go'shtni ikkovimiz tarqatib chiqamiz dedi. Hokim bu moshinga mindi, rulda o'zi. Keyin shunda chiqdik, xatir chiqqan yo'lga chiqdik-da. Aytdi, odamlar uyiga qaraymiz deyapti, uyiga. Uyiga qaraymiz. O'shandan bilamiz, ya, kimga yordam qilishdi, ya. Eng kambag'alni uydan bilib olamiz, deyapti. Hech qanday ro'yxat qilmaymiz, shunday tarqab chiqamiz, deyapti. O'shanda shunday uylar bor. O'zi rulda, men yonda. Tarqab chiqqanmiz shunday. Azamxon Usmonovich bilan 3 yil mobaynida birga ishladik. Men u kishidan shunchalik ko'p narsalarni o'rgandimki, kishi doimo bir topshiriq berganda yo bir taklif berganda ham ishni amalga oshirganda shunchalik shunday qilib amalga oshirki, yagona bo'lsin. O'zingdan ham, hammadan ham istalik bo'lib qoladigan bir juda bir sifatli, juda bir chiroyli ishni qil, odamlar havas qilsin deb o'rgatdi. Bu kishining davrida tumanimizda juda ko'plab ijtimoiy soha obyektlarini qurdik, rekonstruksiya qildik. 25 dan ziyod maktablar, 20 dan ziyod maktabgacha ta'lim muassasalari. Bu kishining davrida mana to'liq tibbiyot birlashmamiz to'liq qayta rekonstruksiya bo'ldi, hamma binolari. Davlat xizmatlari markazi qurildi. Ikkita parkni rekonstruksiya qildik. Har yili 100 kilometrdan ziyod yo'llarimizga asfalt yotqizildi. Bundan tashqari hashar yo'li bilan mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan asosiy trassalarimizdan tashqari ichki trassalarimizda ham 50 kilometrdan ziyod trotuarlar qildik. Shunday bir mehridaryo inson ediki, oldiga kelgan har qanday qoroni quruq qaytarmas edi. Men shu salomatligim yo'qolib qolgan paytlarida menga ham moddiy ham ma'naviy yordam bergan Azamxon Bahromov hokimimizni bir umr ismdan chiqarmayman. Har doim kishini ruhlariga har doim duo fotihala qilib turaman. Menga qilgan yaxshiliklarini Allohim u kishidan rozi bo'lsin.
Shunchalar yaxshi niyat qilib turdim, kreditlarni ham olib, hamma narsaga yordam berib turgan inson aramizdan erta ketdilar. Men shu uyimni gullab, yashnab, chiroyli hayot kechirishimga sababchi bo'lgan Azamxon Bahromovdi. Joylari jannatlarda bo'lsin. 2017 yil Katog'on tuman o'jo Kamal bo'lim boshlig'i bo'lib qo'yilganimdan buyon 17 78 yildan 91 yilgacha qurilgan ko'p xonadonli ikki qavatli uy joylarimiz bordi. Yerda aholimiz yashash turmush sharoitida mana kirish yo'laklari, bolalar maydonchasi, tandirxonalar, irrigatsiya tizimi, tomlarimizda chakki oqib turardi. Shu Azamxon Usmonov usta sayi harakatlari bilan shu har bir 17 eski domimiz hozirgi kunda, hozirgi holatda zamon talabiga javob beradigan irrigatsiya tizimlari, kanalizatsiya, vegerpni yamalar, tomlarimiz 100% ta'mirlanib, aholimizni bolajonlarimizga bolalar maydonchasi yashash turmush sharoitini yaxshilashda 100% hissalari qo'shildi deyman. Azamxon Usmonovni har bir ko'p qavatli uy joy fuqarolari eslaganda o'zlarida yaxshi taassurot bilan eslaydilar. Shu oxiratlari obod bo'lsin. Shunchalik bir qalbi daryo saxiy inson edi. Qalbi keng inson edi. Hammaga marhamatli edi. Hammaga izgulik, omonlik tilaguvchi inson edi. Bu odam haqida qancha gapirsak oz. Bundan keyin mana 300 dan ziyod oligi nogironlarimizga mablag' topib kolyaskalar, aravachalar olib berdi. 300 ta jannat nayamlardan qilsin. U kishi doim qalbimizda, butun xalqimizni qalbida porloq xotirasi abadi yashaydi. U kishi juda ajoyib inson edi. Shogird chaman degan inson yigitlarga, yoshlarga ustozlik qilardi. Muhtadaraslar bilan maslahatlashib ham fikr bo'lardi. Mana endi u kishini oxiratlari obod bo'lsin. Joylar jannatda bo'lsin. Qabrlar iymon nurlariga to'lsin. Xudo xolasa mana shu qilib ketgan mehnatlarini ko'zga ko'rsatamiz. Bu kishini ruhlarini shod qilishga va'da beramiz. Yetkazib qo'ygan imkoniyat bergan imkoniyatlardan foydalanib, bu kishini mana bugun bergan bizga bergan imkoniyatlarından to'liq foydalanib, shu oldiga qo'ygan maqsadlarini, paxta rejalarini qolgan tarmoqlarda ham rejalarni oxirigacha yetkazamiz. Biz sizdan rozimiz, siz bizdan rozi bo'ling. Ustozimiz Azamxon Usmonovni xotirlar ekanmiz. U kishini qanchalik mehrdaryo insonligini, ayniqsa tumanimizda olib borilgan ijtimoiy iqtisodiy islohotlarning har birini yoshlarga bog'laganlari, yoshlarni bugungi kundagi chinakam ustozi bo'lganliklarini hech qachon unutib bo'lmaydi. Har bir jihatida, har bir gaplarida yoshlarga ustozlik qilib, yo'l-yo'riq ko'rsatib, u kishining o'g'itlari hali ham mening xotiramda abadiy yashaydi. Albatta, u kishi bilan bog'liq bo'lgan har qanday vaziyatni, har qanday yaxshiliklarni eslash mumkin. Mana biz Yosh ittifoqi raisi sifatida ham har bir yoshning muammosini ko'targanimda, har bir yoshni bir iltimosni olib kirganimda, har bir yoshni o'zini farzandi, o'zini ukasi sifatida yondosh bo'lib, bu insonlarga ham moddiy, ham ma'naviy yordamlari hech qachon esimizdan chiqmaydi va o'sha yoshlarni ham qalbida chuqur-chuqur joy egallaydi. Ayniqsa bir voqea o'sha yangi yil tagida chin yetimlarni yig'ib, o'zlari boshlik, o'zlari rahnamolik qilib, har biriga sovg'a salom, kiyim kechagini olib berib, bir pila choy surib, ularni bag'riga bosib, sizlar hammalaring meni farzandlarimsizlar deganlari, ayniqsa o'zlari yana turib, har bir rahbarga, har bir yonli safdoshlariga yuringlar, bularga shuncha yaxshilik qildik, yana yaxshilik qilaylik, bittadan bitta velik olib yuraylik. Mana shu narsa ham ularni jon-jon bag'rida esida qoladigan so'zlari hech qachon o'sha bizni ham qalbimizdan, yoshlarimizni qalbidan o'chmaydi. Kattaqo'rg'on tumani hokimi Azamxon Bahromov dunyodan o'tdi. Sinovlarga boy, adolat bilan nohaqlik, haq bilan yolg'on mana shu kurashadigan joy. Sizlar ham mana shu kurashga tayyor bo'lishingiz kerak. Hech qachon chekinmang. Hech qachon yiqilmang. Yiqilsangiz ham o'rningizdan turib davom etishga harakat qiling. 3 yil ichida xalqning mehrini qozongan rahbar dunyodan o'tdi.
ulum haq. Kim ham o'tmagan. Ammo 60 yosh o'ladigan yosh emas. 60 yoshda inson ham jismonan ham ma'nan kamolga yetadi. Aqli kamolga yetadi. Azamxon Bahromovning esa g'ayrati, shijoati o'ziga sig'mas, ham shiddatli va ichi g'oyalarga, orzu va rejalarga to'lgan inson edi. Afsus, ular chala qoldi. Alloh rahmat qilsin. Qilgan yaxshi ishlari o'ziga yo'ldosh bo'lsin. Qilgan yaxshi ishlari, yaxshi niyatlari savob bo'lib amal daftariga yozilsin. Katta qo'rg'onliklar aytganidek, Azamxon Bahromovni unutishmaydi. Uning xotirasi qalblarda abadiy qoladi.